Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Mana bizda bunaqangi обкладка larimiz bor. Qirg'iziston Respublikasiga ko'rgazmalari bilan oldilar. Oshtamiz. O'sha yerda shuni sotuvni yo'lga qo'ymoqchilar. Hammasidan 30 ta 30 tadan qilib berdik. Ko'rishingiz mumkin. Образец larimiz bor, barcha turdagi. Vodiy ichi бесплатный доставка miz bor. O'zbekiston boshqa viloyatlariga kelishilgan holatda ustalarni hamkorlikka taklif qilamiz. Ko'rishingiz mumkin, shu yerdagi bor modellardan hammasidan bor. Bunaqangi plintuslarimiz bor, bunaqangi plintuslarimiz bor, ko'rishingiz mumkin. Bemalol aloqaga chiqasiz, 88 231 408 raqamiga qo'ng'iroq qilasiz, chiroylab qilib beramiz. Обкладка, гладка, karnizlarimiz bor, тяга qoshlar bor, hammasidan qilib beramiz, xudo xohlasa. Salomat bo'lasizlar.